Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli ustozlar. Demak, bepul video darslarimizni 4-chisiga birpasda yetib kelibmiz va bugun mavzuyimiz oddiy kasr va ular ustida bajariladigan amallar. Xo'p, bugungi darsimizni rejasi birinchi oddiy kasr tushunchasi haqida to'xtalamiz, keyin kasrlarni taqqoslaymiz, bir xil mahrajli kasrlar ustida amallarni bajarishni o'rganamiz va turli mahrajli kasrlar ustida amallar bajarishni o'rganamiz. Bu mavzu judayam kerakli hisoblanadi va milliy sertifikatsiyalarda ham, darsliklarda ham, hozir ayniqsa boshlang'ich kitobida darsligida judayam misollari ko'p. Avval bunaqa emasdi, yuqori sinfda o'tilardi, lekin hozir erta kunda darsliklarga qo'shilyapti. Bu mavzuni tushunish, o'rganish o'qituvchilarga ham judayam kerak bo'lib qoldi. Boshlang'ich sinf ustozlariga ayniqsa. Xo'p, oddiy kasr. Kasrni ko'rinishi, oddiy kasr ko'rinishi A taqsim B ko'rinishda bo'ladi. Mana ko'rib turganimizdek A bu yerda surat, mana bu kasr chizig'i hisoblanadi. B bo'lsa mahraj hisoblanadi. Buni ikki xil o'qishimiz mumkin. B dan A deb, ya'ni mahraj o'qib, keyin surat o'qishimiz yoki A taqsim B tarzda o'qishimiz mumkin. O'zi kasr hayotdan olingan. O'zi matematikaning hamma tushunchalari albatta hayotdan olingan hisoblanadi. Hayotdan olinmagan bo'lganda ularga ehtiyojimiz bo'lmasdi. Mana, masalan, olmani teng 4ga bo'lib berishga to'g'ri keldi. Yoki daftarlar sonini, qo'lingizda daftarlar turgan bo'lsa, 4 o'quvchiga bir xil sonda bo'lib berishingiz kerak bo'ldi. Mana shu kasr hisoblanadi. Masalan, 4 turibdi. Shu 4ni teng 4ga bo'lgansiz va 4dan birini masalan olib yedingiz. U holda 4dan 3 qismi qolgan hisoblanadi 4ni va siz 4dan 1 qismini yedingiz deb tasavvur qilaylik. Mana bu 4 ta qismi 1 taqsim 4 ga teng bo'ladi. Bunisida bo'lsa kasr, bitta butun non deylik, bitta butun non 8 ta teng bo'laklarga bo'lindi. E'tibor bering, mana bu bitta bo'lakni biz 4dan 1 deyishimiz uchun shu 4 ta bo'lak o'zaro teng bo'lishi kerak. Bittasi kattaroq yoki kichikroq bo'lishi kerak emas. Teng bo'linganda ularni biz 4dan 1 qismi deb atay olamiz. Bunisida shaklni qancha qismi bo'yalgan degan savolga javob beraylik yoki qancha qismi bo'yalmagan degan savolga javob beraylik. Umumiy kasr bitta butun doira yoki aytdik bitta butun non o'zi 8 ta bo'lakda turibdi. Uni ajratib qo'yilgan qismi ikkiga ajratib qo'yildida, bir tomondagi ajratilgani uni 8 dan 5 qismiga teng bo'ladi. Mana teng 8 ta bo'lak turibdi va 1, 2, 3, 4, 5 tasi bo'yalgan. Nechtasi bo'yalmagan? Mana sanashimiz mumkin. 3 tasi, ya'ni 8 dan 3 qismi bo'yalmagan turibdi. Va yana bilib olishimiz kerak bo'lgan tushunchalar 1 taqsim 2 bu yarim degani, yarimga teng. 4dan 1 bo'lsa chorak qismi deb ataymiz odatda biz. 1 taqsim 8ni nimchorak qismi ham deymiz. Xo'p. Yana bir tushuncha A taqsim B kasr to'g'ri kasr deyiladi. Qachonki surati mahrajidan kichik bo'lganda. Surati mahrajidan katta yoki teng bo'lsa, noto'g'ri kasr hisoblanadi.
Hop, endi kasrlarni taqqoslash mavzusiga o'tamiz. Kasrlar uch xil holatda, uch xil taqqoslashimiz mumkin, ya'ni uch xil holatga bo'lib taqqoslaymiz. Birinchi holatda mahrajlar bir xil bo'lsin, suratlari turlicha bo'lsin deylik. Masalan, 4 taqsim 12, 7 taqsim 12 turibdi. E'tibor beramiz, mahrajlari bir xil, suratlari esa turlicha. Bu holatda surati katta bo'lgan kasr katta hisoblanadi. Nimaga? Chunki bitta olmani siz teng 12 bo'lakka bo'ldingiz. O'sha 12 ta bir xil bo'lakdan 4tasini olsangiz, siz olmani ko'proq qismini olasizmi? Yoki o'sha teng 12 ta bo'lakni 7 tasini olganingizda ko'proq olmagan bo'lasizmi? Albatta, 7 tasini olganingizda siz ko'proq qismini olgan hisoblanasiz 4 taga nisbatan. Bu tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi holatga o'tamiz. Suratlari teng, mahrajlari turlicha bo'lganda. Ya'ni mana misol tarzida turibdi. 21 taqsim 48 va 21 taqsim 30 turibdi. Mana mahrajlari turlicha 48 va 30, suratlari esa bir xil 21 ga teng. Bu holatda esa aksincha mahraji kichigi katta hisoblanadi. Chunki mana birinchisini ko'raylik-da. Bitta 4 ni teng 48 ta bo'lakka bo'lingan va 48 ta bo'lakka bo'ldik. Keyingisida teng 30 ta bo'lakka bo'ldik. Va 21 tadan oldik ikkalasida ham. E'tibor beradigan bo'lsak, mana bu 4 ta 48 taga bo'lganimizda bo'laklar soni kichikroq bo'ladi. Mana 30 kishiga bo'lganingizda bo'lsa, bo'laklar sal kattaroq bo'ladi. Ya'ni bitta 4 ni nechasidir kishiga bo'lib bermoqchisiz. O'sha bo'lib berishingiz kerak bo'lgan odamlar soni qanchalik oz bo'lsa, kattaroqdan tegadi. Xuddi shuni singarim bu ham. Keyingisi surat mahrajlari turlicha bo'lsa, endi surati ham har xil, mahraji ham har xil bo'lsin. Bu holatda nima qilamiz? Birinchi usul dedim. Birinchi usulda umumiy mahrajga keltirib olib, keyin mana bu birinchi holatga tushirib olamiz degani. Xo'p, yechib ko'raylik. 3 taqsim 4 va 7 taqsim 9 umumiy mahrajga keltirishi. Bundan keyin gaplashamiz. Mana bir xil mahrajli kasrlarni ko'rdik-da. Bundan keyin gaplashamiz. Tartiblashda ozgina xato ketib qolibdi shekilli. Xo'p, umumiy mahrajga keltiramiz. Ya'ni nima degani? Mahrajlarni bir xil holatga keltiramiz. 7 taqsim 9 ga. Umumiy mahraji bularning 36 hisoblanadi. Nimaligini aytib o'tib ketaman. Keyinroq batafsil videoni oxirigacha ko'rsanglar bilasizlar. Xo'p, bularning mahraji 36 bo'ladi. Xo'p, demak 36 12 tegadi. Uzr, 9 tegadi. 27 taqsim 36 bo'ladi. Bu bo'lsa 28 taqsim 36. Qaysi biri katta? 27 taqsim 36 mi yoki 28 taqsim 36 mi? Albatta 28 taqsim 36 surati kattasi katta bo'ladi dedik. Ikkinchi usul desa ham bo'ladi, lekin bu birinchi usulni balki boshqacharoq ko'rinishi desa ham bo'ladi. Asli deyarli bir xil. Bunda nima qilamiz? Mana birinchi kasrni suratini ikkinchi kasr mahraji bilan ikkinchi kasr suratini ikkinchisini mahraj bilan ko'paytiramiz. Ya'ni mana bu x ko'rinishida ko'paytiramiz. 3 ni 9 ga, bu holatda 7 ni 4 ga ko'paytiramiz. Va qaysi biri katta? 4 ko'paygan 7. Mana bu 7 qaysi birini suratda turgan bo'lsa, o'shanisi katta bo'ladi degan. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Mana
surat birinchi kasr suratni ikkinchisi mahrajiga, ikkinchi kasr suratni birinchisini mahrajiga ko'paytirdik va qaysi biri kattaligini topdik. Va katta tomonda qaysi birining surati turgan bo'lsa, o'sha kasr katta bo'ladi. Tushundinglar degan umiddaman. Xo'p. Keyingisi bir xil mahrajli kasrlari ustida amallar bajaramiz. Bu judayam oson, unchalik qiyin emas. Tez o'tib ketamiz misollarni ko'rib. Birinchi qo'shish amalini ko'ramiz. A taqsim B plus C taqsim B barobar mahrajlari bir xil turibdi. Bu holatda mahrajga tegmaymiz, shunchaki suratlarni o'zini qo'shib qo'yamiz. Natijamiz mahraj o'zi turadi, suratda A plus C turibdi. Ayrishda A taqsim B minus C taqsim B turibdi. Bu holatda ham mahrajga tegmaymizda suratlarni o'zini ayirib qo'yamiz. Ko'paytirish A taqsim B ko'paygan C taqsim B. Bunda hech qanaqa muammo yo'q. Bir xil mahrajlimi, turli mahrajlimi? Suratga mahrajini mahrajiga ko'paytirib qo'yamiz, bo'ldi. Bo'lishda esa nima qilamiz? Hop, A taqsim B bo'lingan C taqsim B turibdi. Bu holatda aslida qoida ikkalasi ham bir xil ketadi. Bir xil mahrajlimi, turli mahrajlimi farqi yo'q. Qoida bir xil ketadi. Ya'ni birinchi kasr shundoq turadi. Mana bu bo'lish amali ko'paytirishga o'zgaradi-da. Keyingi ikkinchi kasr, ya'ni bo'luvchini surat mahrajini shundoq almashtirib qo'yamiz. Ya'ni B mahrajiga o'tadi, suratga o'tadi, C mahrajiga tushadi bu holatda. Va kasrni shu hosil bo'lgan ikkita kasrni ko'paytirib qo'yamiz, bo'ldi. Xo'p, bularni misolda ko'rsak yana ham tushunarliroq bo'ladi. Xo'p, misollar bir xil mahrajliga nisbatan mana 3 ta kasr turibdi. Mahrajlari bir xil. Bularni ishorasi, ya'ni talab qilinayotgan amal qo'shish. Bunda nima qilamiz? Mahraji shundoq turaveradi, tegmaymiz. Suratlarni olib qo'shib qo'yamiz. 27 qo'shilgan 3 qo'shilgan 1. Ya'ni 31 taqsim 32 ga teng. Ikkinchisida ayirish amali ekan. Mahrajlari bir xil turibdi kasrlarimizni. Mahrajiga tegmaymiz yana. Suratni o'zini ayirib qo'yamiz. 1 minus 4. Ya'ni minus 3 taqsim 27 hosil bo'ldi. Uchinchi misolda birinchi mana qavs ichini bajarib olamiz, kasrni ayirib olamiz, keyin natijaga 7 taqsim 47 ni qo'shamiz. Xo'p, buni ayirsak nima hosil bo'ladi? 47 dan 38 minus 30 qo'shilgan 7 taqsim 47 barobar. Bundan 8 taqsim 47 hosil bo'ladi. Keyingi kasrimiz 7 taqsim 47 ga teng edi. Endi bir xil mahrajli kasrlarni qo'shib qo'yamiz. Suratda 8 qo'shilgan 7, ya'ni 15, mahrajda 47 ni o'zi. Yana bitta misol ko'rib ketaylik. Ko'paytirishga nisbatan 8 taqsim 2 ko'paygan 27 taqsim 3. Mana suratiga ko'paytiramiz. Kasr chizig'i mahrajlarni o'zini ko'paytirib qo'yamiz. Suratda bizda 8 ko'paygan 3 24. Mahrajda 2 ko'paygan 27 hosil bo'ldi. Bu 54 ga teng. Xo'p. Bo'lishga nisbatan ham bitta ishlab qo'yamiz. Xuddi shularni o'zini ishlaylik. 8 taqsim 2 bo'lingan 3 taqsim 27 barobar. Nima qilamiz? Birinchi kasrimiz o'zi shundoq turadi. Bo'luv ishorasi ko'paytiruvga o'tadi. Bo'luv amali 3 taqsim 27 ni surat mahrajlarini
almashtirib qo'yamiz. Ya'ni 27 suratga chiqadi, 3 mahrajga tushadi. Bunda natijamiz 8 ko'paygan 27 mahrajda 2 ko'paygan 3 ni o'zi hosil bo'ladi. Buni ko'paytirsak 6, 16 ga 5, 21, 216 taqsim mahrajda 6 hosil bo'lar ekan. E'tibor bersak, bu noto'g'ri kasr. Hozirgacha ko'rib kelgan misollarimiz hammasida natijalarimiz to'g'ri kasr chiqdi. Mana bunda esa noto'g'ri kasr chiqdi. Chunki mana surati mahrajdan katta. Keyingi rejamiz turli mahrajli kasrlar va ular ustida amallar. Xo'p, bu mavzuga kirishdan oldin yana bitta tushunchani ko'rib o'taylik. Xossani, kasrni surat va mahrajni bir xil songa ko'paytirsak yoki bo'lsak, kasr qiymati o'zgarmaydi. Faqat bir xil songa ko'paytirib bo'lishimiz kerak. Masalan, mana a taqsim b kasr turibdi. Uni surat va mahrajini bir vaqtda bir xil x soniga ko'paytirsak ham, buni qiymati o'zgarmaydi. Ya'ni a taqsim b ga teng bo'ladi. Bir vaqtda x ga bo'lsak ham o'zgarmaydi. Ya'ni 2 taqsim 3 barobar ekan, 2 ko'paygan 2 taqsim 3 ko'paygan 2 ga, ya'ni 4 taqsim 6 bilan 2 taqsim 3 bir xil ekan. Bu qachon kerak bo'ladi bizga? Bu kasrlarni qisqartirish holatida kerak bo'ladi. Bir xil mahrajga keltirishda aynan shundan foydalanamiz. Judayam bu ham kerakli bo'lgan asosiy xossalardan biri. Qisqarmas kasr nima? Qisqarmas kasr tushunchasini ham kiritib olishimiz kerak hozir. Surat va mahraji plus minus 1 dan boshqa umumiy bo'luvchiga ega bo'lmasa, ya'ni biz o'zaro tub degan sonlarni kiritgandik. O'zaro tub degani e kubi 1 ga teng, umumiy bo'luvchisi 1 xolos deb aytib o'tgandik. Aynan surat va mahraji o'zaro tub sonlar bo'lsa, bular qisqarmas kasrlar bo'lar ekan. Keyingisi hozir ko'rib ketaylik kasrni qisqartirishi misolli. Kasrni qisqartirish mana kasr surat va mahrajini bir xil son ko'paytirib yoki bo'lganda uni qiymati o'zgarmasligidan kelib chiqadi. Mana biz mana bu yerda misol ko'rdik. 8 taqsim 2 ko'paygan 3 taqsim 27. Hop, 3 taqsim 27 ni surat mahrajini bir xil songa bo'lib yuborishimiz mumkin. Ya'ni 3 bo'lingan bo'lib yuborishimiz mumkin. 27 bo'lingan 3. Bunda 1 taqsim 9 hosil bo'ladi. Ya'ni 3 taqsim 27 bilan 1 taqsim 9 teng bo'ladi. Hop. Xo'p. Endi umumiy mahrajga keltirish bilan tanishamiz. Tasavvur qilaylik, a taqsim b va c taqsim d turli mahrajli kasrlar berilgan bo'lsin. Bunda b d ga teng emas. Xo'p, birinchi nima qilamiz? B va D ning ekukini topamiz, ya'ni eng kichik umumiy karralisini topamiz. Mana oldingi o'tgan mavzularimiz keyingi mavzularga poydevorlik vazifasini bajarib ketadi. Shuning uchun mavzularni qoldirmasdan ko'rib boringlar, vazifalarni ishlab boringlar. Hozir bugun vazifa tashlayman, tayyorlab qo'yganman. O'sha misollarni ishlasanglar keyin yaxshi bo'ladi. Chunki shunchaki mavzuni o'zini ko'rib ketish bilan bo'lmaydi, amalda bajarmasa befoyda bo'lib qoladi. Bir kun turar esingizda, shu bilan 3-4 kundan keyin, bir hafta, bir oydan keyin sizdan chiqib ketib qoladi. Bunaqada o'qib ilm olib bo'lmay qoladi. Misollarni ham ishlab turinglar. Xo'p. Birinchi aytdik, B va D ni ekukini topib olamiz. Xo'p, topdik. Keyin nima qilamiz? Keyin birinchi kasrni suratini ekuk
taqsim bga ekukni bga bo'lganimizda hosil bo'lgan songa a, ko'paytiramiz. Ikkinchi kasrni mana shu belgi xato ketib qolibdi. Bu to'plamni bo'lish belgisi mana bunday bo'lardi. To'plamdagi ayirish belgisi bilan adashtirib ketibman. Birinchi kasr suratini e kuk bo'lingan b ga, ikkinchi kasr suratini e kuk bo'lingan d ga ko'paytiramiz. Va buni misolda ko'rib bermasam, ozgina nazariyasi mana bu ayniqsa ikkinchi qadamni tushunarsiz bo'lib qolishi mumkin. 3/8 va 4/5 ni umumiy mahrajga keltirishimiz kerak. Birinchi biz e kukni topaylik. E kuk 8 va 15. 8 nimaga teng? 8 ni ko'paytuvchilarga ajratamiz. Ajratsak 2 ga bo'lsak 4, 2 ga bo'lsak 2, buni ham 2 ga bo'lsak 1. Demak, 8 2 ning kubiga teng ekan. 15 ni ajratamiz. 3, 5, 5, 1. 15 imiz 3 ko'paygan 5 ni 3 ko'paygan 5 ga teng ekan. Hop, e kuka endi nimaga teng? E'tibor bersak, hech qaysi biri qatnashmagan ikkalovida ham, ya'ni 8 da 3 ham 5 ham darajalari yo'q, 15 da 2 ni darajalari yo'q. Demak, shunchaki hammasini ko'paytirib qo'yar ekanmiz. 3 ko'paygan 5, ya'ni 8 ko'paygan 15 ni topishimiz kerak ekan. Bu 24 ko'paygan 5, ya'ni 220 120 ga teng ekan. Xo'p, 120 ekan e kukimiz. Demak, 8 taqsim 8 dan 3 kasrni mahrajini 120 ga keltirish uchun suratga ham mahrajga ham biz 120 bo'lingan 8, ya'ni 15 ko'paytirishimiz kerak ekan. Shunda kasrimizni qiymati, ya'ni ko'rinishi 120 dan 45 ga teng bo'ladi. Keyingisida 4/15 ni endi 120 mahraji 120 holatiga keltirishimiz kerak. Bunda surat mahrajini biz 8 ga ko'paytiramiz. 4 ko'paygan 8 ga. Ya'ni 32/120 hosil bo'ladi. Ko'rinishga keladi. Mana mahrajlari bir xil bo'ldi. Xo'p, ikkinchi misolimizda 3 ta kasr turibdi. 2/27, 3/12 va 10/18. Endi biz bu yerda 3 ta sonni e kukini topishimiz kerak. 27, 12 va 18 ga e kuk topamiz. 27 bizda nimaga teng? Buni hozir to'p ko'paytuvchiga ajratganimda 3 ni 3-darajasi hosil bo'ladi. 12 bo'lsa 2 ni kvadrati ko'paygan 3 ga teng. 18 imiz 2 ko'paygan 3 ni kvadratiga teng. Va e kukini olsak nima bo'ladi? 3 darajalari hammasida qatnashibdi. 2 ni darajasi ikkitasida qatnashibdi. Va nima qilamiz? 3 eng katta darajasi 3 kubini olamiz, 2 ni kvadratini olamiz bu yerda. Va bizda 27 ko'paygan 4 hosil bo'ladi. 36 ko'paygan 3 108 ga teng ekan umumiy mahrajimiz. Xo'p, u holda nima qilamiz bundan keyin? Shu yerda qancha xato ketdimi? To'g'ri. Adashmadik.
Demak, 2/27ni mahrajini 108 ga olib kelishimiz kerak. Buning uchun kasrni surat mahrajini nechiga ko'paytiramiz? 4 ga ko'paytirishimiz kerak. 2 ko'paygan 4. 8 taqsim 108 hosil bo'ladi. 3 taqsim 12ni keltirishimiz kerak. Uning uchun kasrni surat mahrajini 108 taqsim 12 ga, ya'ni 9 ga ko'paytirishim kerak ekan. 27 taqsim 108. Uchinchi kasrni keltiramiz umumiy mahrajga. 18 edi barobar 108 ga keltirishim uchun buni surat mahrajini 108 taqsim 18, ya'ni 6 ga ko'paytirishim kerak. 10 ko'paygan 6 taqsim 18 ko'paygan 6. 60 taqsim 108 ekan. Demak, mana hosil bo'lgan kasrlarimiz. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Misollar tashlayman. O'shalarni albatta ishlab ko'ringlar. Adminga tashlasanglar vazifalarni albatta tekshirib qo'yiladi. Xato qilgan joyinglarni mana bu yerda xato qildinglar deb aytamiz va tushunmagan savolinglar bo'lsa ham albatta so'ranglar, albatta javob beramiz unga. Endi yana bir 3 ta misol ko'raylik. Mavzuga doir. 12 taqsim 27 qo'shilgan 4 taqsim 5. Turli mahrajli kasrlar o'rtasida qo'shish amalini bajarishimiz kerak ekan. Buning uchun biz birinchi bunga umumiy mahrajni topishimiz kerak. Umumiy mahraj 27 va 15 ga nima bo'ladi? Ekuk topamiz. Ekukni 27 ga 15. 27 nimaga teng? 3 ning 3-darajasiga 15imiz 3 ko'paygan 5 ga teng. 3 qatnashyapti ikkalasida ham. Bularning eng kattasini olamiz. 3-uchinchisi va 5 ni o'zini ko'paytirib qo'yamiz. Kasrlarimiz uchun 45 umumiy mahraj. Uzr. 27 ko'paygan 5. Ya'ni 135 umumiy mahraj ekan. 27 ni surat mahrajini shunda biz nechaga ko'paytiramiz? 5 ga ko'paytiramiz. 15 ni esa biz 9 ga ko'paytiramiz surat mahrajini. Shunda bizda 135 dan 60 qo'shilgan 135 dan 36 holatga keladi. Bir xil mahrajli kasrlarni qo'shish holatiga olib kelib oldik. Bu holatda mahrajimiz turadi, suratlarning yig'indisini topamiz. Ya'ni 96 hosil bo'lar ekan. Bu javobimiz. Ikkinchisi, ozgina murakkablashtirishga harakat qilamiz misollarimizni. 42 va 21 sonlariga umumiy mahrajni topishimiz kerak. Bu holatda e'tibor bersanglar 21 42 ni bo'luvchisi, ya'ni 42 21 ga bo'linadi. Bu holatda 42 ni umumiy mahraj sifatida olib ketishimiz mumkin. 42 ni surat mahrajini 42 dan 38 surat mahrajini hech qanaqa son ko'paytirishimiz shart emas. Buni ko'paytirishimiz kerak 2 ga. Shunda bizda qavs ichida nima hosil bo'ladi? 42 dan 38 minus 4 ko'paygan 3. Ya'ni bunda 34 taqsim 42 hosil bo'ladi 3 ga ko'paytirsak. 3 degani 3 taqsim 1 demak va kasrlarni ko'paytirgan suratni suratiga, mahrajni mahrajga ko'paytirib qo'yaveramiz. Yoki hozir unaqa qilishimiz ham mumkin.
kasrni qisqartirib yuboramiz. Uchga qisqartiramiz surat mahrajini. Suratida ham bitta uchi bo'lib yuboramiz. Mahrajida ham 42 ni 3 ga bo'lamiz. Chunki mana 42 3 ga qoldiqsiz bo'linadi-da. 42 ni 3 ga bo'lsak 14 hosil bo'ladi. Bunda natijamiz 34 taqsim 14 bo'ladi. Bu aralash sonlarga keyingi safar to'xtalamiz. Hozir shundoq noto'g'ri kasr ko'rinishida qolib turaversin. Uchinchi misolimiz 32 taqsim 45 qo'shilgan 1 taqsim 5. Yuqorida aytib o'tganimdek 5 45 ga qoldiqsiz bo'linadi. Shuning uchun umumiy mahraj sifatida buni kattasi, ya'ni 45 ni olib ketishimiz mumkin. U holatda 1 taqsim 5 ni surat mahrajini 9 ga ko'paytirib yuborishimizga to'g'ri keladi. Shunda qavs ichida 32 qo'shilgan 9, ya'ni 41 taqsim 45 hosil bo'ladi. Bo'lingan 1 taqsim 2. Bo'lish amalini qanday bajarar edik? Bo'lish ko'paytirishga o'zgaradi va bo'luvchini surat mahrajlari almashib qolardi. Shunda 41 ko'paygan 2, ya'ni 82 taqsim 45 ko'paygan 1, ya'ni 45 hosil bo'ladi bizda. Mavzu bo'yicha qanaqa savollaringlar bor? Qaysi joyga tushunmay qoldinglar? Qaysi joyini to'liqroq tushuntirib beray? Albatta buni izohda yozib ketinglar yoki adminga yozinglar. Tushuntirib beraman yanayam batafsil qilib. Misollarni hozir yuboraman. Albatta ularni ham ishlashga harakat qilinglar. Shunda yanayam tushunishinglar yaxshi bo'ladi, mustahkamlab olasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Dars bo'yicha fikringlarni kutib qolaman.